2016-yil xalqaro giyohvandlik va giyohvandlik moddalarining noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish kuni. Sana munosabati bilan hozir Sergeli tumanida joylashgan o'z ikkilamchi rangli metal aksiyadorlik jamiyatida qariyb 2 tonnaga yaqin narkotik moddalar yoqilmoqda. Mana jarayondan bevosita guvoh bo'lishingiz mumkin. Ma'lumotlarga qaraganda bu giyohvandlik moddalari mamlakat chegaralarida shuningdek mamlakat bo'ylab, ya'ni O'zbekiston bo'ylab noqonuniy aylanmasida musodara qilingan. Shuningdek O'zbekistondagi kichik laboratoriyalarda ishlab chiqilgan narkotik moddalar ham jarayon davomida huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan ushlangan va hozirda mana shu yerga kelib qariyb 2 tonnaga yaqin, ya'ni 1 tonna 933 kg narkotik moddasi yoqilmoqda. Mas'ullarning bergan ma'lumotiga ko'ra, giyohvandlik vositalarining 133 kg, 713,5 g geroin, 159 kg, 478 g opiy, 1 tonnadan ortiq gashish va yana turli xildagi psixotrop, psixofaol moddalar hisoblanadi. Mazkur narkotik moddalarni yo'q qilishda huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari hamda xorijlik ekspertlar ishtirok etishdi. Shuningdek, jarayonda Vazirlar Mahkamasi huzuridagi narkotik moddalarni nazorat qilish milliy markazi mutasaddilari ham bevosita qatnashib, O'zbekistondagi narkovaziyat haqida ma'lumot berishdi. O'zbekiston o'sha shimoliy yo'lakcha bo'ylab tranzit mamlakat hisoblanganligi uchun ham bu o'sha qo'shni Afg'onistonda yetishtirilgan afg'on opiatlarini o'tishidagi o'sha tranzit mamlakat bo'lib qolyapti. Mana o'tgan yili Birlashgan Millatlar Tashkiloti narkotiklar jinoyatchilik bo'yicha boshqarmasi bergan ma'lumotlarga ko'ra 177 ming gektar maydonda Afg'onistonda ko'knor yetishtirilgan bo'lib va demak mana shu 6800 tonna jami o'sha ko'knor yetishtirilgan. Va bugungi kunda qariyb o'sha opiatlarning 90% bu afg'on opiatlari hisoblanadi dunyo bo'yicha. Bizda ham bu bevosita chegaradosh respublika ekanligimiz bu albatta bu ishimizni ancha bu sohada murakkablashtiradi. Qolaversa qo'shni o'sha davlatlardan ham o'tkazish holatlari, qo'shni Tojikiston, Qirg'iziston hududlaridan ham giyohvand vositalarini o'sha kirib kelish holatlari, kontrabanda yo'li bilan olib ketish urinish bilan bog'liq bo'lgan holatlarni ko'ryapmiz. Va oldingi yillari bizga kuzatmagan yangi bir holatlardan biri bu O'zbekistonda ham yangi o'sha narkolaboratoriyalarni fosh qilinganligi. O'tgan yilning o'zida mana shunday 4-ta 5-ta narkolaboratoriyalarni huquq tartibot idoralarimizga fosh qilgan holatlarni biz guvohi bo'ldik. Giyohvandlik vositalarini yondirishdan oldin mutasaddilar haqiqatdan narkotik moddalari yondirilayotganini ko'rsatish maqsadida bir qancha maxsus testlarni o'tkazishdi. Bunga tadbirimizda giyohvandlik vositalari maxsus testlar orqali tekshiriladi. Ya'ni giyohvandlik vositasi u geroin, opiy va boshqa turdagi giyohvandlik vositalari mazkur testga solinib, unda ya'ni o'zi bu testda, ya'ni mana bu qismini indikatorini bosganimizda, o'rta qismini bosganimizda har xil turdagi mana bu ranglari paydo bo'ladi. Har bitta rang giyohvand moddasini asli giyohvandlik vositasi ekanligini aniqlab beradi. Bugungi tadbirimizda haqiqatda giyohvandlik vositalari yoqilganligini mazkur testlar orqali bilib oldik.